bola jonlarim. Avvalambor sizlarni 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni, ya'ni siz jajji bola jonlarning bayramingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. O'sib, ulg'ayib, vatanimiz uchun xizmat qiladigan, aqlli, bilimli, dono o'g'il qiz bo'lib yetishishingizda tilakdoshman. Bolajonlar, mana bahor fasli ham o'z nihoyasiga yetib, o'lkamizga yoz fasli ham kirib kelmoqda. Sizlar yoz faslini juda ham yaxshi ko'rasiz, bolajonlar. Chunki yoz faslida sizlar sevib iste'mol qiladigan turli xil mevalar pishib yetiladi. Men sizlarga yoz faslini yanada maroqli hamda mazmunli o'tkazishingiz uchun bugun sizlarga noananaviy usulda rasm chizib ko'rsatmoqchiman. Gilos daraxtini chizib ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizga oq qog'oz, akvarel bo'yoqlari hamda mana bunday paxtali cho'plar kerak bo'ladi. Bolajonlar, sizlar meni diqqat bilan kuzatib turing. Bolajonlar, eng avvalo daraxtimiz tanasini chizib olamiz. Diqqat bilan e'tibor berib kuzatib turing. Mana daraxtimiz tanasini chizib oldik. Endi daraxt shoxlarini chizib olamiz. Mana bolajonlar, daraxtimiz shoxlari hamda tanasini chizib oldik. Endi paxtali cho'plar yordamida daraxtlarimiz barglarini chizib chiqamiz. Mana bolajonlar, daraxtimiz barglarini ham chizib oldik. Endi giloslarimizni chizib olamiz. Giloslar qanaqa rangda bo'lardi bolajonlar? To'ppa-to'g'ri, gilos qip-qizil rangda bo'ladi. Gilosimizning barglari yashil rangda chizdik. Tanasini jigarrang rangda chizdik. Mana endi qizil ranglardan foydalanib giloslarimizni chizib chiqamiz. Mana bolajonlar, gilos daraxtimiz ham tayyor bo'ldi. Bolajonlar, daraxtimizni pastki qismiga yashil maysalar hamda gullar bilan chizib bezab chiqsak ham bo'ladi. Yashil rangda maysalarni chizib olamiz. Qizil hamda sariq ranglardan foydalanib, mana bunday qilib gullarni chizamiz. Mana bolajon. Maysalar orasida ochilib turgan gullarni ham chizib qo'ydik. Mana bolajonlar, gilos daraxtimiz ham tayyor bo'ldi. Bolajonlar, yoz paytida siz ham vaqtingizni maroqli hamda mazmunli o'tishi uchun mana shunday usullardan foydalanib, turli xil rasmlarni chizib ko'rishingiz mumkin. Va albatta bolajonlar, rasm chizib bo'lganingizdan so'ng qo'llaringizni sovunlab, tozalab yuvib, hamda toza sochiqlarga artishni unutmang. Bolajonlar, sizlar bilan yana onlayn mashg'ulotlar orqali ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Xayr bolajonlar.